Hop, ketdi. Yo, bismillahirrohmanirrohim deb boshlaymiz. Birinchi urinishimiz. Bittalik ochamizmi? Bittalik ochamiz menimcha. Birinchi yo, anavi ochamiz. Bittalik ochamiz. Yo, bismillahirrohmanirrohim deb boshlaymiz. Hop. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Bizda birinchisi kuchli, judayam kuchli va dahshatli. Kim bu? 8-9 ta. Nicolo Zaniolo. Hop. Bir vaqtlar yaxshi o'yinchi edi bu. Men bilgan Zaniolo bo'lsa agar. Hech kim chiqmadi. Umid tushirmaymiz. Hop. 1, 2, 3. Boshlaymizmi? Bismillahirrohmanirrohim. Messi tushsin, o'sha to'xtatardim. Tak, qolgani o'ynatib ko'rmaymiz, bilmaymiz. Hop. Wo! Bizdan birinchi anavimiz qizil chiqdi, qora kim? GK chiqyapti, orqasidan kimdir chiqadimi deyman-da. Kimdir chiqadimi? Yo'qmi? Hop, kimdir chiqdi. Kim bu? Kim bu? Oshimi kim bu? Wo! Maestro chiqdilar, maestro. Franco Baresi do'stlar, Franco Baresi. Bu yildagi o'yinchi kerak edi-yu, lekin boshdan chiqib qoldi-da bu. Zlatan pakka o'xshayapti. Boshida chiqsa qiyin, oxirigacha olib boradi-da, shunisi yomon-da. Baresi tushdi, yaxshi. Tak, 7600 bor yo'g'i. Uchinchimiz tushyapti, eslaganim-ku, epik tushishi ehtimol katta agar mana shunaqa yashil chiqadigan bo'lsa, fotodan yuqorigacha chiqadigan bo'lsa, Messi tushmasa ham 3-raqam tushyapti. Mana qarang, mana tushmayapti. Mana bu tushdi. Yana bitta ochamiz. Hop. Tak. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Kam. KB. Qora, oddiy. Hop. Nechta 8-9 ta chiqyapti. Bo'ldi bu. Bu ham ketdi. Akanji. Sobiq Manchesterchi. Bunday qilib. Qanday beradi? Joyda sotib olmasak ularni, keyin tarkibimizda odam ko'p o'zi. Bu nechinchi pak bu? Bu 3-pak. Kimlar tushdi? Franco chiqdi. Franco Baresi. Himoyaning markazi tushdi. Baresi. Bizlar uyquchi adminimiz keyin tushdilar. Begzod boy ismlari. Baresi tushdi, Baresi. Endi Messi tushdi. Men omadli pak dedim. Bundan omadli 2 ko'yinga 170 ga tushyapti 250 dan. Hozir bitta barachkamga ochib berdim. Buni black tushirdim. Black tushirdim. Ajoyib. Kim tushdi? Kantana bilan Baresi tushdi. Kim? Kantana bilan Baresi tushdi. Kim Baresi tushdi? Kantana bilan, Kantanajon. Kantanaginam. Hop, bizda navbatdagi. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Meni qo'lim emas, bezod qo'ysin. Blackdan ketamiz. Black. Voy, nechta 8 tamida? 4 ta 5 ta. Buket bizlar. Teparoqdan Watkins. Voyli tushdi. Yo'q-ku. Men bunaqasini ko'rmaganman. 4 ta hayklar tushdi birdaniga. Yo'q,
4 highlight birdaniga. Bunaqasini ko'ryapsiz, bolalar? Omad itimi? Omadni iti. Screen'e qo'yaver. Bilmadim, omadmi yo'qmi? Endi bu ham bir bunaqasi bo'lmaganda endi. Kimga ko'ryapsa 4 highlight birga tushganini. Highlight bo'lsa ham, hatto bu ham mana beradi, anchagina beradi. Tak, ko'ramiz. 5800 bor, yetarli. Tak, qo'zg'alib ketdi mana yerga. Qo'yildi. Bizga kim kerak? Bizga Messi kerak bo'ldi. Bezod, senga savol. Men ekranda ko'ryapmanmi? Yuzim. Yo'q, yo'q. Ko'rmayaptimi? Yuzing ko'rmayapti. Bo'ldi, uxlabmiz bo'lsa. Yaxshi, mayli. Ovozim eshitilyapti, lekin to'g'rimi? Tak, yana bitta bosamiz. Yuzim ko'ryapti, o'tiribman. Tak, 1, 2, 3. Ha, 8tami? Dedi. 5ta bo'ldi, bu yoqdan ketdi. Gundogan tushdi-yu. Ya, Kovac Yo'q, ekan. Kovac hali ham Manchesterda bor, Kovac. Nima qilamiz? Sotib olamiz. Joy ko'p. Davay endi bir priyomlaringdan qil. Bir tushir endi bironta. Tak, overall rating qilamiz. Tak, bitta epic time, 6ta epic. Xo'sh, legendary'da 0ta, highlight'dan 20ta ekan, ko'p ekan-a. Xo'p, ikkinchi qismga o'tamiz. Xo'p, mana guys, ekranim endi ko'ryapman. To'xtamay buni bayroq qilay. Mana endi yaxshi, to'g'rimi? Tak, bolalar, men tak, bitta bosamiz yana. Hop. Kim chaldi sizlar? Bismillahirrohmanirrohim. Meni qo'lim emas, o'g'limni qo'li. Tak. Kim? O, qizardi, ko'kardi. Kim bu? Yashil, yo'q, highlight. Nechta? Bo'ldi, ketdi bu ham. Highlight ko'p. Meni highlightdan olmadim bor ekan. Orada bitta ochib qo'y. Bittalik ochib qo'y. Nechta tanga qolganini qarab, orada bitta ochib qo'ymasang, u black tushmaydi. Hozir. 4000 tangang qoldi. Tak. 4 kere 7 36. 4 o'yinchi ochib olsang bo'lar ekan. 4ta bittalik ochgin. Bitta ochaman. Yo'q, 4ta bittalik och. Bittadan-da, bittadan. Kim bu? Dybala'mi tushunmayman. Dybala ko'ryapsanmi? Bilaman men. Dybala, bitta bunaqadan ochamiz endi. Ikkita bilan yerdan olsam. Yo'q, yana bittalik ochaver hali. Algoritm shunaqa. Algoritmni sen ham bilmaydi, do'stim. Algoritm qanday? Do'stim, men bilak tushirgan odamman hozir. Men ham bilak tushirganman. Ha, hozir tushirdim. Tak. Bayog'idan. Yana bitta och. Yana ikkita ochsang bo'ladi. Ikkita ochsam lekin oxirigacha 9 ochishga to'g'ri. Yo'q, bitta ochaver. Barishi bilan aldab qo'yadim deyman-da bizani. Keyin 40 ta ochasan oradan 4. Nahotki Barishi 20,000 coinga pulimiz yetmaydi do'stlar, shuning uchun. Endi oxirgi 9 talikda tushdi. Biz ham 40 ta ochdik, oxirgi dasta tushdi. Tak, bitta menda epic boshdan tushdi, shunisi ham oldi. Barishi tushdi. Tak, kim chiqyapti? Yo'q, bu o'yinchi emas.
Moyakola. Bir, ikki sekund sayamiz. Kim? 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 Nima qotib qolyapti bunday? Wow! Hop. Messi! Oy, Messi tushdi. Messi! Messi tushdi. Messi tushdi. Messi tushdi. Voy be! Messi tushdi. Wow! O'rtog'i Böyle Messi. kerak emas, Pako'ning chiqadi do'stlar. Pako'ning chiqadi. Ankara Böyle Messi. kerak emas. Ankara Messi. Böyle do'stlar bizda biz 300 coin, 3000 coin olib qo'yamiz. 250 ta tushish ehtimoli juda ham kam edi do'stlar. Juda kam edi. 2700 coin bor ekan. Oh, bugun Messi'ni oladigan kunimiz bo'ldi. Bugun men nimalarni ko'rgandim, streamerlarni, boshqa e-futbolchilarni. Zico ko'rdik. Zicoda 20 ming coins ketdi shunday. 25 ta o'yinchi qoldi, Messi tushmadi, Barichi bilan kelasi. 20 ming coinsga Barichi bilan Messi tashqari hammasini oldi. Bizlar tak 7 ming coinsdan kamroq sarfladik. Qancha sarfladik? 9400 bor edi. Matematika oramizda 8700 ga 6000 bo'ladi, yana 700. 6700 coinsga Messi bilan Barichni tushirdik. Sizlarcha arziydimi, yo'qmi? Aytinglar. Arziydi. Kommentlarga qarab o'rcha, agar bo'lsa kommentlarga yozib qoldirasizlar. Bugungi pakopinimizcha shu bilan tugaydi yoki tugamaydimi? Tabriklaymiz, brat, tabriklaymiz. Rahmat. 2000 atab qo'yamiz biz ham. Xo'p. Bizga mana aka nechta 176 ta o'yinchi bor. Men aytgan narsa ishlar ekan bolalar. Omadli pak degan narsa bor. Sizlar hali ko'rganlaringiz yo'q, masalan, boshda kanaldagi ko'rgan bo'lsalaring. Tak, sizlarni hafta davomida sizlar chorniy riskka tushmasliklaring nimasi uchun bitta narsa bor, hozir ko'rsataman. Tak, nima qilaylik? Bitta qilamiz. Qaranglar. Tak, Barishi bu ikkita tushdi. Yaxshi, omadli deymiz buni. Mana endi lekin bitta mana bu epiklar yonmadi, ha? Qaranglar. Bitta narsa bor. Bizda xo'p, e'tibor bergan bo'lsalaringiz, mana bu bor. Mana bitta ochilgan. Mana undan bu uzr boshqa ekan, ko'zikmay qoldi. Foto va kartalar keladi, mana. Foto va kartalar keladi. Shundan tepaga chiqsa agar sizlarga, mana tepadan chiqsa, birinchi to'rttaligidan omadli sizlar deganda, omadlilar bor. Algoritm bo'yicha sizlar qora ro'yxatda emassizlar, mana oxiriga tushsa agar sizlarga tushish ehtimoli oxirigacha qiynaydi deganda. Men buni ko'rgandim, chunki bitta stream e-futbol nimasida ham bundan oxiriga shu vaqt katta epik keldi. Nega ocholma? Ochdi, baribir oxirigacha tozalashga to'g'ri keldi. Buni qo'ying. Buni qo'ying. Nima? Aha. Bitta donat qilib berasiz. Pack openingda biz ham bitta Messiga harakat qilaylik endi. Shuncha bo'ldi. Afsus. Efirda to'xtatsak bo'ladi. Keyin ochamiz. Birinchi biz Messini tarkibga qo'yib ko'rsatdik-da bolalarga. Tak, bizda mana bu bor ekan. Xo'p, mana bu tarkibimiz bor. Messini qayerga qo'yamiz bolalar? Bizda Barishi bor, Messi bor. Telefonim lekin yomon qotyapti, Androidligi bilinmayapti. Qachon biz ham bir iPhone'lardan ko'ramiz. Pakopini ko'ramiz bolalar. iPhone'chilarimiz bor oramizda. Bildirmay, sezdirmay yuradi-da. Mana aka 105 Messiga levening beramiz. Ko'rarsiz qancha qilib ketgan. Tak, bu momentlarni saqlab qo'yamiz. Tak, bizda 67 ketdi, 109 ga kuchaydi. Xo'p, qaysi pozitsiyalarda? Yo'qdi, KFda o'ynar ekan, qo'y lekin. Mana qaylar KF, SF hammasi o'ynar ekan, SSD o'ynar ekan. Qo'y, ajoyib. Bu Messi bilan biz katta ishlar qilamiz bolalar. Xo'sh, shu bilan bugungi paketimiz tugadi. Hammaga rahmat. Remesini kuchaytirib, boshqa nimalarni hammasini tashlab beraman, nasib qilsa agar. Shu komandangni full tarkibini, eng kuchli tarkibini bitta yig'ib skrinlab tashlab qo'y kanalga. Bo'ldi, unaqasi ham qilamiz. Lekin mana bunday qilib, menda e'tibor bersanglar bitta narsa bor. Tarkibim uncha kuchli emas, to'g'risi. Xo'p, bitta narsa bor. Men o'yinchilarni reyting uchun emas, ana uchun kuchaytiraman-da, o'yin uchun kuchaytiraman.
Shuning uchun mana bu 105 emas, mana 108 emas. Bu Ya o'sha 106 bor emas. tarkibingni qo'yib tashlab qo'yda. Mana 108 emas. Mana bu hozir 109. Shunaqa gaplar. Bolalar, sizlarga rahmat. Tushdi. Orzuyim tushdi anavi. Orzuyimdek o'ynashni. Analar o'ylagandim bir. Roberto Carlos bilan ham tushsam ekan deb o'ylagandim, lekin bo'ladi, noshukrlik qilmaslik kerak. Shu ko'p kishilar 20 ming coinsga tushira olmayotganlar bor. Именно men ikkita tushirganim uchun-da. Shuning uchun noshukrlik qilmaymiz. Keyingi pakopingda ko'rishguncha nasib qilsa agar jabr bo'lmasa, agar hozir maslahatlashamiz, o'xshasa agar bu adminimizni ham pakoping qilamiz. Mayli bolalar. Rast.